Qadirdon hamyurtlar, siz O'zbekistonning barcha hududida 30 kun amal qiladigan megabayt kodlarni xarid qilishingiz mumkin. Ekrandagi rasmlarni screenshot qilgan holda mazkur xizmatlardan foydalaning. Qaytgancha xarid qilingan internet to'plamingiz 30 kunda tugamagan bo'lsa, yana xohlagan megabaytni yoqib, qoldiq megabaytga qo'shilib, takror cho'zilishi mumkin. Kodlarni xarid qilish uchun hisobingizda ko'rsatilgan summadan kamida 1000 so'm ortiq bo'lishi kerak. Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan yana o'zining siz hali eshitgan u eshitmagan qiziqarli ma'lumotlaringiz. Siz sevgan ardog'ingizdagi kanal Turfolim. Mazkur sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga mavzudan anglaganingizdek, jahonning eng kuchli askarlarini qanday tayyorgarlik mashg'ulotlari bilan shug'ullanishiga oid bo'lgan kutilmagan ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Asrimizga kelib, ya'ni 21 asrga kelib, insoniyat uchun ichki tahdidlar soni juda ko'payib ketdi, bu sir emas. Bu tahdidlar orasida esa terrorizm eng oldingi o'rinlardan birida turadi. Janubiy Koreyaning Inchon shahrida Koreya Respublikasi armiyasining terrorizmga qarshi kurashuvchi maxsus otryadining bazasi joylashgan bo'lib, ushbu otryad bugungi kunda Osiyoda terrorizmga qarshi kurashda eng tezkor va samarali xizmat qiluvchi qism sanaladi. Bu askarlar shug'ullanadigan asosiy jang san'at turlari tameshivari hisoblanadi. Tameshivari jang san'ati aslida qadimgi Yaponiya jang san'at turlaridan biri bo'lib, u bilan shug'ullanuvchi askarlar asosan qo'llari yordamida marmar toshlarni bo'laklarga bo'lib tashlash bilan mashg'ul bo'ladi. Eron poytaxti Tehrondagi Basij maxsus xizmat haqida eshitmaganingiz aniq, ammo shunga alohida urg'u berib aytish kerakki, aynan ushbu guruh askarlari bugungi Eron Islom Respublikasi armiyasidagi eng xavfli qo'shin hisoblanadi. Sababi Basij otryadiga askarlar faqat va faqat aholi orasidan, unda ham o'z ixtiyori bilan kelgan, mamlakat xavfsizligiga hissa qo'shni istovchi, shu joyga diqqat qiling, alamzada baquvvat yigitlar orasidan tanlab olinadi va bu qism a'zolari deyarli 20 ga yaqin jang san'ati bilan beto'xtov shug'ullanadi. Xitoyning Jiangsu provinsiyasi tarkibida joylashgan Suzhou shahrida Xitoy politsiya akademiyasining maxsus bazasi qad ko'targan bo'lib, bu yerda Xitoy politsiyasining maxsus otryadi askarlari tayyorlanadi. Xitoy ko'chalarida va uning buyuk devori atrofida kelgan-ketganlardan pasport so'rab yuradigan politsiyachilardan bu otryad yigitlarining farqi juda katta. Sababi bularga Xitoy ko'chalarida qo'lida lag'mon olib yuradigan politsiya chilarday turistlardan va shubhali kishilardan hujjat so'rash emas, balki shubhali deb topilgan kishilarni yo'q qilish o'rgatiladi. Janubiy Koreyaning tog'li Kanwondo provinsiyasi tarkibidagi Pyeongchang shahrida 2007 yildan buyon Koreya Respublikasining yangi tashkil qilingan tog' maxsus otryadi tayyorgarlik bazasi mavjud va bu yerda butun Koreya Respublikasi, ya'ni Janubiy Koreya askarlari orasidan saralab olingan ham jismoniy ham ruhiy jihatdan baquvvat askarlar tayyorlanadi. Bu otryad a'zolari faqat va faqat tog' va tog' hududlarida maxsus xavfli operatsiyalarni bajarish uchun eng og'ir iqlimda tayyorgarlik olib boradi va bu otryad tog'li hududlarda harakat qilish bo'yicha eng oldingi o'rinlarda qayd qilinadi. Jahonning jungli o'rmonlarida o'sha junglida tug'ilganday harakat qiladigan otryadi haqida eshitganmisiz? Bu maxsus jungli otryadi Tailandning Chonburi shahrida tashkil qilingan. Mazkur otryad a'zolari buni qarangki, tayyorgarlik jarayonida zaharli kobra zahridan tortib, tropik o'rmonlarning eng xavfli hasharotlarini ta'mini totib ko'rishga majbur bo'lar ekan. Aynan mana shu sabablardan ham bu otryad yigitlarini Tailand aholisi o'z tilida Dexipenbhis, ya'ni zaharli bolalar deb atarkan.
Jahonning qaysi davlati bo'lmasin, u yerda hamisha tinchlik hukmronlik qilib. Taylandliklar aytganidek, Dexi Penthislarga, ya'ni zaharli bolalarga umuman ehtiyoj qolmasligiga, Tian Shan tog'laridagi ulkan omadlar tilab, mavzuga yakun yasaymiz. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz bilishni istagan kerakli tarixiy ma'lumotlar hali oldinda.